Oranglarda menga o'xshab skrab sevuvchilar bormi? Ishonsanglar, qator skrablarim bor va ularni har safar har xil hidlisini ishlataman. Shunaqa skrablarni yaxshi ko'raman. Skrablar ayollarning eng yaxshi do'stiga aylanishi kerak deb o'ylayman. Shuning uchun o'zimga bugun shunaqa kokosovый skrab zakaz qildim. Bu skrabni menga juda yoqqan tomoni, ichida mayda narsachalar bo'ladi, chistichkalari, yo tuzlik, yo shakarli bo'ladi. Ko'pincha yaxshi bo'lmagan skrablar terini quritib yuboradi, lekin bu skrab shunaqa yopiq holda keldi, to'kilib ketmaydi. Bir xil mahsulotlar bilsanglar, zakaz qilsanglar, kelguncha yonlarida to'kilib yotgan bo'ladi. Eng yomon ko'rganim. Kokos hidini yoqtirasizlarmi? Men juda yoqtiraman. Bountini yoqtiraman. O'shaning uchun kokos hidli hamma narsani yaxshi ko'raman. Qaranglar. Tarkibini hozirlarga swatch qilib ko'rsataman. Mana ko'rishingiz mumkin. Masalan, qo'lga ishlatib ko'rsataman. Va shunaqa ichidagi zarralari mayda ekan. Bu skrablarni menga yoqqan tomoni, ishlatganimdan keyin terimga xuddi namlantiruvchi krem surib qo'ygandek namlangan bo'lib turibdi. Shu tomoni menga juda ham yoqdi. Sizlar ham o'zinglarni sevinglar va o'zinglar uchun shunaqa skrablar ishlatinglar. Kimga shunaqa skrablar kerak bo'ladigan bo'lsa, bu mahsulotning artikulini opisiyaniyada qoldiraman. Buni Uzum Marketdan xarid qilishingiz mumkin.